Granada'da 8 asr hukm surgan Nasriy musulmon sultonlardan muhtasham va fusunkor qasr saqlanib qolgan. Uning nomi Alhambra, arabcha Qal'at Alhamra bo'lib, qizil qal'a ma'nosini beradi. 13. asrda qad rostlagan qasrning dong'i tez orada butun jahonga yoyildi. Ammo 15. asrga kelib, Al-Andalus sultonlari orasida kinnifoq va o'zaro nizolar avjiga chiqar ekan, musulmon hukmdorlar Kastiliya qo'shinlariga mag'lub bo'lishdi. Bu Alhambra qasrining harbiy qismi, ya'ni Alcazaba. Alcazabaning ko'pgina qismlari yaxshi saqlanib qolgan, ayniqsa minoralari, lekin ko'rib turganingizdek yotoqxonalari, zindon va hammomlari buzilgan. Hozircha faqat bu yerda fundamentlarini ko'rish mumkin. Biz turganimiz esa bu Alcazabaning eng katta minorasi, eng baland minorasi. Uning nomi Torre della Vela, ya'ni sham minorasi deyiladi. Mana shu minora juda bir ramziy ma'noga ega Granada uchun, chunki 1492-yilda Ferdinand va Isabel arablarni mag'lub qilishganida aynan mana shu minoraga nasroniylarning bayroqlarini o'rnatishgan edi. Alhambra bugunda butun Ispaniyada eng ko'p sayyohlar tashrif buyuradigan tarixiy maskan. U 3 qismdan tashkil topgan. Harbiylar uchun Alcazaba, sulton va ahlining saroylari hamda ma'muriy va mahkama ishlari uchun xizmat qilgan Madina. Saroydagi ko'plab xona va ayvonlarda nur, sahn va nafis naqshlar uyg'unligini ko'rasiz. Tuproq rangidagi tosh esa ganch va oq suvoqqa mos tushgan. Gumbazlar ichi moqaraba va muqarna usulida bezatilgan. Stalaktit kabi osilgan g'isht uchlari Muhammad payg'ambarga Qur'oni Karim nozil bo'lgan g'or ichini yodga solishni maqsad qilgan. Dar haqiqat, bu yerda ko'p naqshlar Qur'onni yodga soladi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Alhambra qasrida ko'plab arab tilidagi yozuvlarni ko'rishingiz mumkin. Butun qasrning devorlarida Qur'ondan suralar bor yoki va la g'alib ila Alloh, ya'ni Alloh g'olib, la ilaha illalloh Muhammadu Rasululloh degan yozuvlarni ko'rishingiz mumkin va odam hayron qoladigani shuki, nasroniylar bu qasrni zabt etgandan keyin ham mana shu yozuvlarni o'chirib tashlashmagan. Hozir ham qayerga qaramang, mana shu yozuvlarni ko'rishingiz mumkin. Qasrning eng mashhur va nafis qismi sherlar hovlisidir. Bu sulton va oilasining harami edi. Uning markazida katta tosh idish 12 ta sher ustiga o'rnatilgan. Favora ostidan 4 ta ariq oqib o'tadi. Bu ariqlar jannatning 4 daryosiga ishora qiladi. Atrofdagi xona va dahlizlar suvning shildirashi va hovli yog'dusidan bahra oladi. Bugunda bu xonalarda Injil sahnalari aks etgan manzaralarni ham ko'rasiz. Umumiyatla islomiy bezaklar saqlab qolingan bo'lsa-da, ba'zi nasroniy hukmdorlar qasrga o'z muhrlarini bosganlar. Ularning ramzlarini qasrning turli xonalarida ko'rish mumkin. Ayniqsa qirol Karlos 5-chi ancha ko'p o'zgarishlarni kiritgan, u o'zining oilaviy ramzi bo'lgan shiorni hamma joyga yozib chiqqan. Bu shior plus ultra, ya'ni hali yana bor degani. Bu uning qanchalik ochko'z bo'lganidan ham darak beradi deyishadi. Plus ultra Gibraltar cho'qqisiga avvalroq o'yilgan non terra plus ultra, ya'ni bu yog'iga yer yo'q degan yozuvning aksi edi. Chunki imperator Karlos 5-chi Xristofor Kolumbning Ummon ortida yangi yerlarni kashf qilish ortidan dunyoni zabt etish orzusida edi. Darvoqa, aynan Alhambrada Ferdinand va Isabel Kolumbga yangi dunyoni topish buyrug'ini bergandilar. Alhambra undagi suv bilan tirik. Arablar rimliklardan qolgan ariqlarni ta'mirlab va ularni ulaydigan yangi assekiya, ya'ni ariqchalar tizimini qazib, Alhambraga qorli tog'dan suv olib kelganlar.
suv avvaliga Jannat al-Arif bog'idagi mevalar va gullarni to'yintirib, so'ng qal'a favvoralari-yu hovuzlarini to'ldirgan. Alhambra g'arb dunyosida o'rta asrlardan beri to'liq saqlanib qolgan yagona islomiy hammomga ham ega. Qal'aning suv tizimi bir vaqtlar chang bosgan Sabika tog'ini to'kin sochin go'shaga aylantirgan. Islomiy me'morchilik an'anasiga binoan bog'lar insonga jannatni eslatishi kerak. Bugunda bu jannat makon bog' va saroylar minglab odamlarning ziyoratgohi.